Assalamu aleyküm. Tabiat tenep olsa cemiyet can. Demek can bilen tenenin birliği, demek tirikliğinin bilgisi. Biz elbette tabiatga, tabi resurslarga, atrof muhitga itibarımız nihayette zarur ve muhim. Ve bu fakat bizim hudud bilen bağlı emas, belki global muamma sıfatı da bütün dünyanın teşvişke salayetken muammalardan biri desek mübalağa bulmaydı. Bugünkü suhbetdaşımız bana Muhiddin Jo'rayev. Muhiddin Jo'n, bana ekologiya, atrof muhitni muhofaza qilish va iqlim o'zgarishi bo'yicha o'zini ulkan islohotlari haqida alohida o'rinlar olganligi ma'lum. Ko'lami va ta'siri jihatdan muhim bo'lgan ushbu islohotlar mahalliy va xalqaro ekspertlarning keng doirasi e'tiborini tortdi deb mana maqolangizda qayd etgansiz. O'zbekistonning ekologik sayohatining ko'p qirrali tabiatni o'rganib, ushbu mutaxassislarning son-sanoqsiz qarashlari va tahlillarini o'rganish asosida albatta sizda qandaydir mulohazalar tug'ilganligi aniq. Shu bo'yicha gapirsangiz, marhamat. Avvalambor, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Taklif uchun bu sohaga men kirib kelganimga 10 yildan oshdi. Va biz bilamizki, iqlim o'zgarishi hozir bu global hodisa hisoblanadi. Va bu hodisaga biz O'zbekistondan turib qanday qilib o'sha dunyo hamjamiyati bilan birgalikda buni bartaraf qila olishimiz haqida biz ko'p o'ylashimiz kerak va bu narsa uchun hozir butun dunyo hamjamiyati mana o'sha Orol muammosi, Orol dengizi degan tushuncha bizda bizni o'rganganmiz, lekin oxirgi yillarda Orol dengizi emas, Orol qum degan yangi bir termin ibora kela boshladi. Ibora kela boshladi. Vaholanki Orol dengizi masalasi borasida mana prezidentimiz Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining 75-inchi sessiyasida mana 78-da ham alohida to'xtaldi. Bu demak, qandaydir ma'noda mana shu hududga, Orol dengiziga e'tibor shu. Mana endi siz hozir aytayapsizki, Orol dengizi va Orol qum degan. Bu fojia aslida. Albatta. Bu mana Orol dengizini o'sha qurigan tubini taksovul ekib yo o'sha har xil loyihalar bor. O'sha joyni ko'kalamzodlashtirish va o'sha qum bo'ronlari degan nima juda ham ko'p ta'sir bor. Va shunday tadqiqotlar borki, o'sha Orolni qurigan tubidan ko'tarilgan o'sha tuz zarrachalari Alp tog'larida ham cho'kin nisbatida cho'kyapti va shu yerdagi muzliklarni tezroq erishiga bu sababchi bo'lyapti. Mana birinchimiz o'sha cho'llanish yoki tuproq degradatsiyasi deb aytadigan bo'lsak, ikkinchi bir asosiy muammomiz bizni o'sha bir eng bir zaxiramiz, muhim zaxiramiz bu suv, ichimlik suvi va bu ichimlik suvini eng katta zaxirasi bu o'sha bizni o'sha muzliklarimiz bo'ladigan bo'lsa, mana shu bu jarayon mana qum bo'ronlari yoki o'sha tuzli zarrachalarni ko'tarilib muzliklarimizga o'tirishi biz o'sha muzliklarni erish jarayonini ham tezlatishga olib keladi. Va bu narsani shuni bir-biridan alohida emas, bir-biriga integrallashgan holatda biz o'rganishimiz hozir dunyo shuni talab qilmoqda. Shuning uchun ham hozirgi kunda mana o'zbek olimlari oldida ham o'zbek olimlarini yoki o'sha xalqaro reytingdagi o'rnini oshirish yoki universitetlarni xalqaro reytingini oshirish bo'yicha ham bizni hozir qo'yayotgan masalan fundamental amaliy loyihalarimiz ham shunaqa integrallashgan yondashuvga asoslangan bo'lishi kerak deb o'ylayman. Mana bugungi kunda mana hozir olimlarning fikrlari, demak, mahalliy ekspertlarning ham nuqtai nazari bor. Ular qanday imkoniyatlar, qanday bir shu borada bir yangiliklar qilyapti? Hozirda juda ham ko'p, juda ham yaxshi bir loyihalar qo'yilyapti. Xususan yashil makon degan loyiha Ekologiya vazirligi tomonidan bu boshlangan. Bu narsaga butun umummilliy bir harakatga aylandi va bu narsa ham o'zini yaqin yillarda o'zini natijasini ko'rsatadi. Masalan, ko'kalamzodlashtirish, yashil zonalarni ko'paytirish va qo'riqlanayotgan hududlarimiz bor. Qo'riqlanayotgan hududlarimizni ham o'sha ekosistemasini saqlab qolish, daraxtlarni o'sha yong'indan, qurib qolishdan yoki suv yetmasligidan saqlash uchun o'sha ekosistemalarni biz yaxshilab saqlashimiz kerak.
Ve bu buna kadar hududlarını biz kopartırsınız. Çünkü bir yerdeki o şey ekosistemini biz saklaşırız. O şey, bir yerde hayvanat alanı var, usumlik alanı var. Bunu biz saklaşırız. Cüneyim, cüneyim mukun. Bu hılım özgürlük ki, özünün tasarını kursatmasını koymuyor. Kança kança o şey yaşanmazsanız da bize kop bu şey. Şu havaya getirdiğin o şey çıkındılarını biz kemiktirgen böyle. Bu ham o şey bizne mahalle ekspertlerimizni mahalle biz hozir kimde buni alohida o'zimiz O'zbekiston bo'lib bu narsani yechib olmaydi. Buni o'sha atrofimiz mana O'rta Osiyodagi mana 5 ta davlat bo'ladigan bo'lsa, u Yevropa, Amerika, Xitoy o'zini masalan yordamini berish xohlaydi. Chunki mana bizda aytayapman, ko'tarilayotgan o'sha qum zarralari yoki tuz zarralari Alp tog'laridagi muzliklarning erishiga sabab bo'lyapti. Chunki ular ham bu narsani kuzatyapti. Ular kuzatuv stansiyalari bor, o'shani olib o'rganadi va o'rganganda shu narsaga kelyapti. Ular ham borib shu joyni chang bo'ronlarni to'xtatishga ular o'zining hissasini qo'shishni xohlaydi. Shuning uchun mana O'rta Osiyo hududi hozirgi kunda butun dunyo olimlarini nazarga tushgan joy. Shuning uchun bu yerda o'rganiladigan mavzular juda ko'p. Chang bo'roni deysizmi, o'sha muzliklarni erishi deysizmi, hozir mana Shvetsariya bilan UNESCO shunaqa katta bir loyiha qilgan 26 yilgacha Glovka degan loyiha va o'sha 5 ta davlatda hozir mana muzliklar erib, muzliklar eriganda mana botiqlik joylarida ular tabiiy ko'llar hosil bo'ldi. Ko'llar? Ko'l. Tabiiy ko'l. Bu endi hajmi suvni yig'iladigan suvni hajmi har xil endi o'sha botiqligingizga botiqlikning katta kichikligiga qarab lekin u o'sha muzlik erib o'sha yerdagi suvni hajmi ortgan sari u tabiiy bo'lgani uchun u o'qirib tushib ketadi. O'qirib tushib ketib o'sha joyda yashaydigan aholi uchun juda katta xavf. Xavf tug'diryaptida chunki bu uylarni yuvib ketishiga, odamlarni yuvib ketishiga sababchi ham bo'lyapti. O'sha muzlik ko'llarini shu holatga olib kelyapti va bu narsani bartaraf qilish, shu bilan o'sha ko'llarni masofadan zondlash uskunalari orqali topish, ularni xaritalash va ular xavfini baholash bo'yicha juda katta loyiha. 26 yilgacha umuman o'sha O'rta Osiyoda mana hozir Pamir Chanshan tog'lari bo'ladigan bo'lsa, u yerda agar hisobini ko'radigan bo'lsak, men taxminan aytishim mumkin 400-500 lar shunaqa ko'llar hosil bo'lgan. Va u ko'l juda xavf soladi o'sha tog'li hududda yashaydigan aholi uchun. Va shu narsalarni o'z vaqtida aniqlash va u hali ko'paymasdan turib uni xavfsiz qilib pastga o'sha suvni olib tushish. Bu ham juda ham katta masala hozir mana Shvetsariya unga hissa qo'shyapti, Shvetsiyaning olimlari. Va men o'tgan safar ular bilan gaplashganimizda bu narsa juda dolzarb. O'zbekiston uchun ham va tog'li hududlar uchun, Qirg'iziston, Tojikiston uchun bu juda ham katta. Chunki ularda tog'li hudud juda ko'p. Shuning uchun bu bo'yicha ham mana bu bo'yicha hozir o'sha men ham bir kichkina bir qismiga bir o'sha loyihaga qo'shilganman va u loyihadan mana shunday ular maqsad qo'yilganki, shu mana suv resurslarini saqlash qanaqa qilib bu narsaga yoshligidan maktab yoshidagi bolalarni shu mana xilmiga bo'lgan munosabatini to'g'ri baholashni o'rgatish. Hozir bizda shunday anaqa ham borki, shu ba'zi mana Toshkentdagi yoki o'sha tog'li hududlardagi maktablarda borib, o'sha meteo stantsiyalar o'rnatish. O'sha bolalar ko'rsin, mana qancha yomg'ir yog'yapti, qancha bu yerda qor yog'yapti. Bu narsa mana hozir yoki iqlim o'zgarishi yana bir nimasini kuzatishimiz mumkin. Mana qor yog'ishlari kamaygan. Mana qor ko'proq yomg'ir bo'lib tushyapti. Bu yomg'ir tepada saqlanmaydi-da, u tushib ketadi. Qor bo'lsa, qor sekin-sekin muzlikka aylanadi. Va u suv zapasiga aylanadi-da. Shu narsani ham biz bir o'sha bolalarga, o'sha maktab bolalariga ham yetkazish niyatimiz bor. Mana Avstriyada Venada tabiiy resurslar va tabiiy fanlar shu universitetda o'qigansiz-a birgan. Bu yerda mana hamkorlik ma'nosida bu yerdagi kursdoshlaringiz ham butun dunyoni har xil joylardan bo'lgan, shu muammolarga e'tiborni qaratadiganlar bo'lganmi?
Albatta bu biz o'sha kursdoshlar bilan o'sha yaqin o'sha Osiyoga yaqin hududda ishlaydigan bir kursdoshimiz bor, Mongoliyalik. U tuproq shunoslik yo'nalishi bo'yicha juda ham yaxshi ishlar qiladi, o'sha amaliy ishlar. Va o'tgan yili ular shunday taklif bilan bizga chiqqan edi. O'sha Avstriyada o'sha Mongoliyalik, Polshalik asosiy olimlarning bir tashabbusi bilan bu boshlangan edi. Biz 43 ta davlatmi, u yerda 43 ta davlatning olimlari, 43 ta davlatni maktab programmalarida tuproqqa oid bo'lgan qanday foydali ma'lumotlar borligini tahlil qilib, umumiylashtirib bitta katta yaxshi bir kubirga kiruvchi yaxshi xalqaro jurnalni biz chop etganmiz. Bir 40 ta internet orqali chiqib sizga taklif bildirdi. Ha, bildirdi. Va u uni har bitta odam o'zini mana u o'sha tanishim Mongoliya uchun, men O'zbekiston uchun, kimdir Polsha uchun, kimdir Latviya uchun mana shunaqa qilib o'sha yig'ilib u bitta yaxshi katta maqola bo'lib chop etilgan edi. Bu ham o'sha hamkorlikni bir nimasi, natijasi bo'lib, keyinchalik hozir umuman loyiha ustida ham ishlayapmiz. Umuman tuproqshunoslik bo'yicha juda ham yaxshi xalqaro e'tirofga ega bo'lgan juda ham yaxshi olim. U tanishmiz ham. Ismi nima edi? İsmi Undra diye. Undra. Undra. Yaxşı. Undra. Bu hamkorlik albatta yaxshi natija beradi va samara berishi aniq. Rahmat Muhiddin, batafsil gapirdingizda mana endi bu unga e'tibor masalasi nihoyatda muhim, faqat insoniyatga emas, balki nabotot, ya'ni vataniga, o'simlikka ham, hayvonot olamiga ham ta'sir qiladi. Bular bir-biri bilan bog'liq, uni ayrisha tasavvur ham qilib bo'lmaydi. Mana shu yaqinda bir ma'lumot o'qidimda, yasoq degan nima chiqadigan qonunlar majmuasi. Bu Temuchin Chingizxonniki ekan. Shuning ichida 40 ta jinoyatga o'lim jazosi berilgan ekan. 40 tasi ekan. Keyin shularning ichida bittasi suvga tupurganga ekan. Qarang, shu darajada. Demak, suvni muqaddas tutish, atrofni, atrof muhitni toza tutish, bu bilan bog'liq jarayon insonning o'zini hayoti degan gapda. Ana shunga. Mana hozir xalqaro qarashlardan ham ayrimlarni mana e'tirof etib o'tdingiz. Endi umumiy bir xulosa qilinadigan bo'lsa, qanday mexanizm ishlanadigan bo'lsa, bu nafaqat mahalliy ekspertlar nuqtai nazaridan, xalqaro qarashlar nuqtai nazaridan shu qulay bo'ladi. Sizningcha qanday mexanizm ishga tushirilsa, maqsadga muvofiq bo'ladi. To'g'ri, odam o'zidan boshlaydi. Har bir xalq o'zini atrofini tozalaydi, ubi qiladi. Hali Qoboraq aytgan paytda hali aytadi bizga, it ham dumi bilan o'zi yotgan joyni tozalab qo'yadi deydi. O'sha har xil chiqindilar, har xil axlat, boshqa narsalar havoni buzadi. Havoni buzilishi demak tabiatga va insoniyatga bu jiddiy zarar yetkazishi bu aniq. Ana shu ma'noda bu borada yoki biron bir alohida mexanizmlar ishlab chiqilyaptimi? Bu shu savolingiz bo'yicha men bitta misolni aytmoqchiman. Biz 2017-yil, adashmasam, men o'sha Avstriyada o'qib yurgan paytimda, Avstriyada PhD qilib yurgan paytimda meni o'sha ustozim O'zbekistondagi ekologiya vazirligini bir guruh yetakchi mutaxassislari Avstriyani o'sha iqlim bo'yicha shug'ullanadigan, atrof muhit bo'yicha shug'ullanadigan agentstvasiga kelib loyiha bo'lgan chiqindilarni qanaqa qilib utilizatsiya qilish va havoni tozalagi bo'yicha bular kelib anaqanikini, Latviyanikini, Bolgariyanikini, Germaniya va Avstriyani tajribasini o'rganish uchun borgan. Kelish 15 ta odam menga shu joyda tarjima uchun yoki bizga bir hafta 10 kun yerda bo'lishgan va biz ko'p narsani ko'rdim o'sha joyda. Va ularni tajribasini almashgan. Menga o'sha joyda yoqqan joy nima bo'lgan? Mana shu joyda ularni qanchalik bu narsaga bir e'tibor. Hozir o'zimizda ham juda ham ko'p datchiklar qo'yish. Mana buni havoni masalan qanchalik ifloslanganini ko'p eshityapmiz. Toshkent havoni nimasi sifati tushib ketgani haqida. Va bu narsani o'sha datchiklar bilan yoki mana o'sha qanaqa qilib chiqindilarni biz qayta ishlash haqida ko'rganimizda menga yoqqan joy o'sha Yevropa ittifoqlariga kiruvchi davlatlarda shunday bir me'yoriy yoki qonuniy hujjat ular qabul qilishgan. Mana o'sha davlat chegaralarida
datchiklar qo'ygan va qaysi davlatdan agar o'sha yomon atmosfera oqimi kelayotgan bo'lsa, ularga sira-sira qizil chiroq yongan. Sen tomondan, seni davlatingga, bu davlatga o'sha yomon vibrislar chiqdi yoki chiqindilar chiqyapti. Yoki kimikat chiqyapti. Sen u narsani to'xtat yoki senga shtraf solinadi. Mana shu narsani ular mana shunday bir kontrol qilishni ham yo'lga qo'yishganda. Demek bana şu hali aytayotganingiz nazorat qilishning yo'llari, mana mexanizmlari bor. Hali bittichi de asosiy bir o'rinli fikrni aytdingiz. Aynan bolalarni, o'quvchilarni o'sha jarayonga olib borib ko'rsatish. To'g'ri, mana bizda kitob chiqadi. Atrofimizdagi olam, tabiatshunoslik bo'yicha o'simliklar dunyosi degan. U haqida ma'lumot beriladi, lekin yosh avlodga shu narsani tushuntirib, buni zarari va foydasi haqida agar fikr uqtiriladigan bo'lsa, mana bu jarayonlar o'z-o'zidan muammoni yechadi demoqchiman. Rahmat, qiziqarli va ilmiy nazariy asoslariga, xulosalariga boy suhbatingiz uchun sizga minnatdorchilik bildiramiz. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Rahmat. Sog' bo'ling.